Masalan, o'zimga agar o'sha mebelni loyiq ko'rmasam, harakat qilaman uni sotmaslikka. Endi masalan, bo'lib turadi, assortiment 100 tadan assortimentdan 2 ta 3 ta shunaqa narsa bo'lib tursa agar, uni skidka qilamiz, uni tezroq sotamiz. Tezroq sotamiz, undan voz kechamiz, lekin vitrinamizda harakat qilamiz zo'r narsalar qo'yishga va sotishga. O'shanda masalan, odamlar ham mazza qiladi undan. Masalan, ishlatadi-ku. Kamron dedi, rahmat dedi, o'sha bizadan minnatdor bo'ladi-da, tushunamizmi? O'zimga loyiq ko'rsam, o'sha klientlarga sotamiz. Nima uchun men bu zalda faqat yumshoq mebel qilingan? Chunki bitta narsa biz har xil variantda qilib ko'rganmiz. Masalan, birinchi qavatda yumshoq mebel qo'yilsa, ancha hamma tomonlama osonroq. Ham o'zimiz uchun osonroq, ham klientlar uchun ham osonroq. Yumshoq mebelga talab ko'proq. Shuning uchun masalan, birinchi qavatlarni biz yumshoq mebel qilganmiz. Stol stulni tepa qismiga qo'yganmiz. Stol stulga ham talab yaxshi. Faqat stol stulni olib chiqish, olib tushish tezroq bitadi. Masalan, u osonroq demoqchiman-da. Yumshoq mebelni tepaga olib chiqish bu bir muammo-da, to'g'risi. O'shanga harakat qildik. Biz hammani o'ylagan holda shu narsani qildik.